Do'stlar, bitta narsani aytish esimdan chiqib qolibdi. O'sha 4,5 million so'mni ichida o'sha bizni xizmatimiz ham kirib ketgan. O'sha 4,5 million so'm bilan motorlarni 0 dan 100gacha bitib chiqyapti Damas mashinasi. Xo'p. Ana endi bu yerda hozir bitta narsani ko'rsatmoqchiman sizlarga. Mana bu meni o'zimni mashinam. Ovozdan eshitilaring. Endi mana o'sha полный 0 dan 100gacha qilgan mashinamizni ovozlari mana o'tab turibdi hozir. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerimiz 90 857 97 17. Keyin любой qilingan motorimizga 10 ming пробег garantiya beramiz. Qanaqangi muammolari bo'lsa, hal qilib beramiz. Inshaalloh, shuncha motor qilib yurgan bo'lsak, hech unaqa muammo bo'lmagan. Nimaga 10 ming kilometr deyishlari mumkin пробег. Bizda 1 oy, 2 oy, 3 oy garantiya berilmaydi, chunki hamma har xil yuradi. 10 ming пробег da kimdir 1 oy yurishi mumkin, kimdir 2 oy yurishi mumkin, kimdir 3 oy, kimdir 1 yil yurishi mumkin. O'shaning uchun biz 10 ming пробег garantiya beramiz. O'zi 2000 kilometrda mashina yo ag'li, yo bag'li, motori qanaqa chiqqani bilinadi o'zi. Yo yeydigani yeydiganga, yemaydigani yemaydiganga обкатка ni o'zida bilinib bo'ladi. O'shaning uchun biz 2000 kilometr обкатка ga и добавительный yana 8000 kilometr qolganiga qo'shib beramiz. Ana shu garantiya. Qanaqangi o'sha 10 ming kilometrda ichida qanaqangi muammo bo'ladigan bo'lsa, biz o'zimiz oldimizdan to'lab qilib beramiz o'sha motorlaringni qanaqa kam bo'lsa. Inshaalloh, Xudo xohlasa, Alloh yuzimizni yorug' qilsin, hammasi zo'r bo'ladi. Xudoga shukur, shu vaqtgacha uyaltirgani yo'q hali. Sog' bo'lasizlar, bizni kuzatib boringlar.